Turayotgan joyingiz, sizni tozaligi qanday? Kelganimdan kayfiyatim shunchalar ko'tarildi, uncha-muncha emas. Sharoitlaringiz umuman gap bo'lmadi. Nech pulga turibsiz hozir? Biz 80 ming. 80 mingdan turibsiz? Albatta. Nech kishi? 3 kishi. 3 kishi 80 mingdan turibsizlar. Sizga qonoqlar narxi? Juda yaxshi. Boshqa joyga aylanib ko'rdingiz mehmonxonani? Biz ko'rdik. Ko'rdik. Biz yo'l o'tamonda ko'rdik, uncha sharoitlar bunda emas, yoqmadi. Biz sizga aylanishimiz ham chaqa keldik. Ana, bizniki yaqinda qurilgan yangi mehmonxonamiz. Ha, juda ham. 100 mingdan turibdi. 100 mingdan. Sizga qonoqlar qoniqtirmayapti. Ana, birinchi kelishingiz nechi yil? Yoqmanglar jigarlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xullas do'stlar, o'zimizni mehmonxonaga keldim. Bugun bilasizlar, mehmonxonani srochnostiga video chiqarmasam bo'lmas edi. Hozir kunda narxlar o'sib ketdi. Lekin do'stlar, bizning yangi mehmonxonamizda narxlar umuman o'sgan yo'q. Lokatsiyani hozir videoning oxirida tanishtirib tushuntirib o'taman. Hozir xonaga keladigan bo'lsak, do'stlar, bizning xonalarimiz 80 mingdan boshlanib odam boshiga, ya'ni qanday desalaringiz, misol uchun ichga tushdi. Hozir ko'rsatib o'taman sharoitlarni. Xullas, bu xonamiz, do'stlar, Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi, akkuratni qo'yganmisizlar? Mana do'stlar, qaranglar. Mana forshkasi bor, ochiladi. Mana tepada ventilyatsiya xizmati bor. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydi, bu yerda havo aylanmaydi. Yo'q, havo aylanadi, do'stlar. Lekin yotoq joylar ko'rib tursizlar, akkuratni, mana oppoq yangi platenslar, yangi platenslar, mana sochi, hamma yoq chista. Mana do'stlar, mana shu 4 kishilik mana shu joyimiz 80 ming so'm, bu joy ham 80 ming, bu joy ham 80 ming, bu joy ham 80 ming. Agar sizlar 4 bo'lib, 4 kishi kelsangiz, sizlarga vigidni bo'ladi. Yo'q. Agar menga 4 kishi emas, men 1 kishi bo'laman deb kelsalaring, unda bitta xonamiz narxi sizlar uchun 150 ming so'm bo'ladi. Mana shu eng prosti xonamiz mana shu do'stlar. Eng prosti xonamiz mana shu. Lekin buni dush qayerda bo'ladi desalaringiz, do'stlar, mana dush bu xonada bo'ladi, ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Mehmonxona qanday bo'lyapti aka? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sharoitlar qanday? Yaxshimi? Bola yaxshi qarashyaptimi? Kamchilik yo'qmi aka? Mana do'stlar. Общий xonam mana bu xonada dush xonasi, tualeti mana do'stlar общий bo'ladi. Sharoitlar yaxshi do'stlar. Hozirgi kunda Toshkentda eng arzon mehmonxona bizda bo'lib turibdi do'stlar. Hostelga borsa, hostelda misol uchun bitta xonani 50 mingdan, hozir menga kompyuter yozishi mumkin, 50 mingdan ham borku deb. Lekin 50 mingdek qanday bo'ladi? Bitta xonaga 10 kishini tiqib tashlaydi, 50 mingdan bo'ladi. A biz unday emas, 4 kishi 80 mingdan turasiz, akkuratmi? Tepaga chiqamiz. Qolgan xonalar do'stlar, xuddi mana shunday xonalar, do'stlar. Tepaga chiqamiz. Yangi sharoitlar sizlarga yangi xonalardan ko'rsatib o'taman. Qani ketdik. Aka, qayerdansiz? Navoiydan. Mehmonxonada kamchilik bormi aka, ayting? Yo'q, yo'q. Bitta kamchilik bor aka. Zavtrik. Zavtrikda? Zavtrikda xudo xohlasa yaqinda yo'lib qo'yamiz biz. Wi-Fi bor do'stlar. Jamchalik skorosi zo'r bo'lmasa ham mana. 3-chi etajda qolgan xonalar kelib bir sharoitlarni ko'rsataman. Qani keling, yaqinroq keling. 318-chi xonamiz do'stlar, qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. Sharoit qaranglar do'stlar. Hamma yo'q bor. Televizor, internet, yumshoq divanlar bor do'stlar. Ichkarida misol uchun mana hozir hammomlarni ko'rsatamiz do'stlar. Hammomlar ham mana akkuratni mana turadi, hamma massaj yo'q, maza qilib yotasiz do'stlar. Lekin bitta narsa bizaga endi nikoh borlar uchun qo'yiladi. Mana shu xonamiz sizlar uchun do'stlar 350 ming so'm. 350 ming so'm. Mana shu turishi 250 ming so'm. Ikkinchi bu tomonda do'stlar, lokatsiyasi bor-u, zo'r joyda joylashgan. Bu tomonda Abu Saxiy. Abu Saxiy kiyim bozor, bu tomonda Sergeli moshin bozor. Hozir bizning pastimizda Korzinka bor, ikkinchin Oqtepa lavashdan tushgan do'stlar. Bir olim polvon deb ataladi. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, sharoitlar juda ham yaxshi. Menimcha 350 mingga do'stlar, hozir men o'zim qiziqib ko'rdim, Toshkent bo'yicha 350 mingdan boshlab 500 minggacha joylar bor. Bizdagi narxi 350 ming so'm. Qaysi? 315. 317 ta odam bormi? Ha. Bu yerda ham odam bor. 316 ta ham odam bormi? Ha. Odam bor. 315. 314-dach. Yo'q, yo'q. Yo'q. Uzr aka, bezovta qilyapmiz. Xullas do'stlar, sharoitlar yaxshi, mana akkuratni mana parasot to'shab qo'yilgan, har kuni plesovlar. Assalomu alaykum opajon, uzr bezovta qildim. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Mehmonxonada qanday kamchiliklar bor? Assalomu alaykum hammalarga. Mehmonxonalarimizda umuman kamchilik yo'q. Aniq. Aniq, barovshan, juda ham chiroyli ekan. Hozir dush qabul qilib oldim, kirasa. Aha. Oppoqona toza. Hamma yo'q top-toza. Sochiqlari, shampun alohida uchalamizga ham, sovunchalar alohida qilib
çok yakın birdi. Kiganimizden bile muamelesi cüdeyim ya. Yaktın mı bollardın? Bizge kırışınız bile çoyla, ısıkını taşkinizge çoyla damla kırtıp birdi. Ake mi var mı? Kucaydı var. Ake uzun bezo takım kıldım. Yakşı rahmet, salam olayım, yakşınız. Yaktın mı şaraitler, yakşı mı? Çerçemeyin, çerçemeyin. Ha yakşı, ha uzur, bezo takıp koydum. Tanıp koydunuz mu? Cüde kurup siz de anamızı kıramız. Rahmat, abzorları gel, rahmat. Ben özüm, oşan için özüm razvetkaya geldim. Kan nakname, kan de hakikaten açılgan aklarımda koyu yaptı mı? Rahmat ama ki. Sizga yoqdi mi xullas narxi bo'yicha? Yaxshi, Xudoga shukr. Bo'ldi, rahmat. Biz bilan keldik, shukr, yoqdi. Siz Abdul degan o'sha endi mashinalarni bir ko'rib ketasiz-ku. Ya bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi. Bozorda qancha etib nechi? Ertan soat 11 da chiqaman. Qaysi bozorga? Shu Sergeli mashin bozoriga. Sergeligami? Ha, Sergeliga. Xizmatdamiz. Charchamang. Agar bironta kamchilik bo'lsa, sizlar o'zingiz telefon qiling. Rahmat. Hal qilamiz. Rahmat. Rahmat. Uzr bezovtalab qo'ydik. Rahmat. Katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Ana. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'lsin. Mana do'stlar ko'rdingiz 80 mingdan. Bu yerda yangi kreditimiz keldi 216. Salom alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sharoitlar ko'ryapsizmi? Qanday sharoitlar? Bo'ladi, zakon. Narxi bo'yichachi? Narx qimmat turadi-sa. Nima yaqin? Sizlar ham qo'yibdi-yapti, chuvachalar. Qarang. Nega narxim keng, bayaqin? Nimasi qimmat? Keng aytingchi. Endi 3 kishi uzaramandanda viloyatdan kelgan. Viloyatdan 3 kishi. 80 ming ko'rsatdingizmi? 80 minglik xonamiz tugaganligi uchun buni ko'rsatdim. Bu ham sharoitlari yaxshi. Lekin aka ertaroq bron qilib qo'ysangiz bo'ladi telefon qilib. Chunki 80 arzon joylarga klient ko'p bo'ladi-da. O'sha ertaroq bron qilib qo'ygansiz. Hozir nech pul tushyapti? Nech pul deyapsiz? 100 ming so'mdan kishi boshiga bo'ladi. Ha, 100 ming so'mdan kishi boshiga. 80 ming so'mdan bo'lsa 3 kishi yaxshi 240 ming yo 250 ming. Bu dushlik xonada, bu dushlik. Dushlik, a, dushem ichida ekan. Dushem ichida kanchalar bo'ladi? Ustavachalarda. Ustavachalarmi? Agar 2-3 kun yaqib turaman desangiz, erta yetib ketamiz biz. Mashina ikkimiz bor-ku. Ertalab. Ha, ertalab. Nechta xona bo'sh? Nechta xona bo'sh? Ha. Bor. Bo'shlari bormi? Prosta arzon xonalar tugadi. Ha, arzon. Aka, 80 ming 90 mingdan bering, turing. Bol 90 mingdan. Bol 90 mingdan, uka. Qo'ying, bo'ptimi? Bir safar endi. Ha, bo'ldi. Bu yerda odam bormi? Bor. Ha? O'zi lekin bezovta qilyapsiz ko'pchilikni. Men faqat do'stlar, nima deydi? Ma'lumot beray sizlarga. Qimmatmi, arzonmi? Ko'pchilik kommentariyada har xilcha gaplar yozyapti. Lekin mana o'zim kelib hozir kechqurun razvedkada endi bezovta qilyapman, uzr. Sizlarga chiroyli kontent tayyorlab bermasam bo'lmaydi. Aka, siz ham keldingizmi? Yo, shu turasizmi? Keng aka, nimaga indamay turasiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Aka, sharoit haqida bitta o'z fikringiz. Mehmonxona. Sharoitlari yaxshi ekan. Yaxshimi? Ha, yaxshi. Bu xonada akamiz o'zirdi, 26 ming men turaman bu xonada deyaptilar. Narx necha pul turibsiz? Narx 100 mingdan turibmiz. 100 mingdan. Sizga qoniqtirmaydi, qoniqtirmayaptimi? Qoniqtirgan uchun turibmizda. Ana. Birinchi kelishingizmi, nechinchi marta kelishingiz? İkinci kelishimiz. İkinci kelishimiz. Yoqqan uchun yana kelyapsiz. Boshqa joydan aylanib ko'rdingizmi? Yoqqan uchun yana kelyapsiz. Boshqa joydan aylanib ko'rdingizmi mehmonxonalarni? Aylanib o'tirmadi, bilganim uchun shaqa kelaverdim. Sharoitlar yaxshi. Kamchilik yo'q. Kamchilik bormi aka? Yo'q, faqat kamchilik yo'q. Agar kamchilik bo'lsa aytavering aka, men telefon qilsangiz, kamchilikni to'g'rilaymiz aka. Yoqdimi sizga? Yo'q, ha, yo'q. Charchamang aka. 100 mingdan necha kishi turibsiz? O'z oilangiz bilan. Ha? Oilangiz bilan turibsiz. 4 kishi. 100 mingdan 400 ming. Ha. Shunday bo'lyaptimi bolalar? 100 mingdan 400 ming so'm. Bo'l aka, charchamang. Ishingizga omad, sog'lik salomatlik. Xullas do'stlar, men o'ylashimcha eng arzon. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar? Men bu haqida o'z fikringizni ayting aka. Narx-navosi qanday? Yaxshi, narx-navosi. Qimmatmi, arzonmi? O'sha misol dush, vannalar qanday? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Nech pulga turibsiz? 80. 80 ming turibsiz. Ana. Do'stlar, bizda yolg'on yo'q. Bizda haqiqat, hamma 80 mingdan. Faqat ertaroq telefon qilib zang qilib qo'ymasalaring, xona to'lib qoladi. Shu bois, qayerdansiz aka? Tojikistondan. Tojikistondanmi? Ey, yashang, gap yo'q. Charchamang aka. Xullas do'stlar, qisqacha video qildik. Narxnoma bo'yicha, lekin narxnomalar 2024-yil o'zgarganligi uchun sizlarga bizning narximiz o'zgarmaganligi uchun sizlarga video yozib ko'rsatib beryapmiz. Bo'lmasa do'stlar, sizlarga aniq manzil ko'rsataman, yuringlar. Do'stlar, o'ylayman, hamma arzon mehmonxona bizda do'stlar. Men o'zim do'stlar shu yerda vaqtim bo'lsa, xudosi kelib ligrovka qilib turaman. Telefon qilsanglar Xurshid Abzor. Menga bolalar qimmat aytayapti mehmonxonani deb telefon qilsangiz ham buni hal qilamiz. Lekin orada shunaqangi vaqtlar bo'lib qoladi. Ertaroq telefon qilib 80 minglik joyni zang qilib qo'ymasangiz, hozirgi kunda bilasizlar,
biz aslında mana shu o'sha turi 80 ming turgan joylari ham hisob-hisob ko'radigan bo'lsangiz, analizing qiladigan bo'lsangiz, shu 120 ming 150 ming atrofiga to'g'ri keladi-da. O'sha ertaroq kelib 80 mingda zayn chiqib qo'ymadi. Postdagi hozir aniq manzil tushuntirib o'taman. Do'stlar, kelinglar. Aniq manzilimiz Olimpolvon ko'chasi do'stlar. Olimpolvon ko'pchilik bilsa kerak milliy taomlari. Bu tomonda esa Oqtepalar vashi. Mana yaqinroq bu tomonga o'tang. Do'stim, bu tomonga o'tang. Obunachilar yaxshi ko'rsatsak, adres qayerdaligini. Mana bu yerda Karzinka do'stlar. Karzinka, yangi Karzinka. Bu tomonda Oqtepalar vashi. Bu yerda esa Sofiya. 1 km pastga, 1.5 km pastga tushasiz Sergeli mashin bozori. Yana 1 km, 1.5 km pastda Abu Sahih kiyim-kechak do'koni do'stlar. O'ylanmasdan gazini bosib kelaveringlar do'stlar. 80 mingdan boshlanib to 400 minggacha xonalar bor. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Xurshid Abzur bo'ldi. Bo'lmasa sizlarni mehmonxonada kutib qolamiz. Ukalar shu yerda bo'ladi, xizmatda bo'ladi.